to'ylar muborak. Biz bugun Ozodbek Nazarbekov xonadoniga tashrif buyuramiz. Hozir mana shu Lekin osh haqiqatan ham zo'r bo'ldi. O'z brendingizni rivojlantirmoqchimisiz? Unda darrov bizga murojaat qiling. Xarajatsiz harakat nur keting. Bizga. Barcha-barchaga salom. Biz bugun Ozodbek Nazarbekov xonadoniga tashrif buyuramiz. Ya'ni to'yxonasiga. Chunki Ozodbek Nazarbekov osh bermoqda. Butun mashhur san'atkorlarimiz hammasi o'sha yerga borishadi. Biz ham quruq qolmaylik deb to'ylar muborak deb uchib boramiz. Ha, aytgancha Ozodbek Nazarbekov nimaga osh berayotgan ekanlar deb qiziqayotgan bo'lsangiz, albatta qizlarni erga beryaptilar. Kimga deysizmi? O'sha mashhur san'atkor. Yorg'in Xo'ja Umarov. Laysa Shoku YouTube kanalda bizni kuzatishda davom eting. To'ylar muborak. To'yga tabrik uchun kelgan mehmonlarni men ko'rib turibman. Hammalari yurtimizni eng taniqli xizmat ko'rsatgan, har sohasida, o'zini sohasida bir yaxshi xizmatlarni qilib kelayotgan. Kimdir o'qadi, achchiq gap. Haqiqat bo'lgandan keyin bu haqiqat ba'zilarga achchiq tuyuladi. Shu bizning mamlakatimizni ustidan ig'vo qilib ulamolarimiz yo davlat rahbarlarimiz ustidan turli tuman ig'vogarlarni asl joniga xatarga qo'yib bo'lsa ham haqiqat gapni gapirdiman insonlar juda kerak ana shunday gaplarga mana hozir ikkitasini ko'rib turibmiz abrorjon bilan ulaomla ba'zi haqiqat gaplarni odamlarga yoqmaydi o'zi oldindan shunday bo'lib kelgan shunday shunga qaramasdan hasadchilar g'iybatchilar qancha ko'p bo'lsa ham parvo qilmasdan haqiqat gapni gapirib kelishyapti. Ilohi Alloh taolo panohida asrasin ularni. Mana muftiy hazratlar ham shu. Muftiy hazratlar ham sharoitga qarab dinimizni hayotga tatbiq qilishni nozik yo'llarini olib boryaptilar. Tushunmaganlarni gapni eshitib turibmiz. Tushunmaganlar uchun haqiqatda ham nomli so'zlarni aytyapti. Спасибо.
Bugungi oshga juda ham ko'p mashhur san'atkorlarimiz tashrif buyurdi va Ozodbek Nazarbekovni tabriklashdi. Thank you.
Yeah.
و نهایت آش هم تگده من هم آش مخشیدم و لیکن همه شده بگن چون بر آش هم آش خامد لیکن آش حقیقتا هم زور بوده اوز برندینگز نرواجدن تر مخشمسیز اونده در رو بزگی مراجعت خنین خرجتسیز حرکت نور گفینگ بزگی